5200-2900'ga holati 7 deb bo'ligidan o'chimi ham turibdi do'stlar. Salonlarimiz afshibka. Aka bu 2000 pozitsiya. İkinci pozitsiya do'st. Qayerdiki aka mashina? Mashina Andijon shahar. Bora olar aka. Necha pulga endi bera olamiz? Ay, endi 10 bilan 11 orasi kelishamiz. 10 bilan. Mana do'stlar. Motorlarimiz 1.5. Aha, gazlari bor. Bu sitriga daje usta ham tegmagan. Xullas, oldi, orqa, pechat, kraskasi toza. Variantchi. Variantga ham kelisha olamiz, gaplasha olamiz. Necha pul borga variantga berasiz? 1000 mi? 2000. 2000? 2300. Sizlarga javob beraman. Narx qancha, bek? Eshib. Narx qancha? Variantchi. Variantchi. Barterchi aka. Barter. Do'stlar, bular soqoli buncha uzun. Rostdan avzlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Musofirlik yurtdoshlarimiz, sizlar uchun Ummat sovg'alar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Muzikalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalaringizni va boshqa yaqin insonlaringizni she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Do'stlar, ertaman kelganimda, to'g'risi jimpirda kelganman. O'tinglar sovuq edi, mana shu qaqshatadigan sovuq edi ertamanda endi. Hozir mana soatimiz uje 9 bo'lgani yo'q hali. Quyosh isib, uje boshga issiq o'tishi boshlandi aka. Qo'llar uje qorayib. Xullas, Andijon mashina bozoridamiz. Demoqchi bo'lganim, bu ob-havoda musofir yurganlar uchun qiziq-da, baribir O'zbekistonda qanaqa ob-havo ekan. Shuning uchun o'rtoqlar. Xullas, Andijon mashina bozoridamiz. Qaranglar, 7.5 gektar joy uje to'lmoqda. To'lib bo'lsagan bo'laveradi. O'tinglar ko'p mashina, o'tinglar. Undan yengil mashina, bu yerda Damaz achib ketgan, Martiz vashi gapirmasa ham bo'laveradi. Sparklarga umuman gap so'z yo'q. Xullas, sizlarga bu videoda assorti video qilganman. Assorti deganim Cobalt, Lacetti, Gentra, Nexia 2, Nexia 1, Nexia 3 hammasidan ko'rsatganman. Shtobi hech kimni xafa qilmaslik uchun o'rtoqlar. 3700 kam bor deyapti Nexia 1 yaxshisini o'rtoqlar. Yana bitta Nexia 2 ni aytyapti. 5000 kam bor deyapti. Yana bittani aytyapti. 7000 kam bor deyapti. Xullas, yili yangisidan, yili eskisidan chiroyli qilib kelishtirib olganmiz. Sizlarning har doimda bitta like bosib qo'yish, kanalga obuna qo'yish kerak o'rtoqlar. Hamda green cardni hali ham o'ynayapmiz o'rtoqlar. Ro'yxatlar ketyapti. Shoshilib qo'yinglar o'rtoqlar. Xudo xolasi 20-20 to'p qoldik. Bemalol qilasizlar, shaxsan o'zim yordam beraman. Polni spiskalarni to'ldirib beraman. Rahmatjon sizlar bilan doim aloqaga chiqinglar, like bosib qo'yinglar. Green card Amerika yo'llanma bo'yicha o'rtoqlar ushbu nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zim javob beraman. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz sizlarga Moskva, Sankt-Peterburgdan O'zbekiston va Tojikiston shaharlariga yo'lovchi tashish xizmatini taklif qilib qolamiz. Bizda avtobus, mikroavtobus va yengil mashinalar qatnaydi. Dokumenti yo'qlarga esa chegaradan o'tishga yordam beriladi. Telefon raqamlar ekraningizda ko'rsatilgan. Ha, aytgancha, Moskvadan Piterga taksi xizmatlarimiz ham bor. Ey, akalar, ko'ryapsizlarmi? Yaxshi joylashib olinglar, hozir mashinali video bo'ladi. Sababi mashina tiqilib ketgan. Saloxiga ham hozir mashinali qilib bir narsa o'ylab qo'yibman, nom topishga o'rtoqlar. Buna qop ketdi, buna qop ketdi. Sizlardan boshdan bittadan akalar mana qa like, klass bosib borasizlar. Kanalga obuna bo'lasizlar, 300 mingta bo'lishimizga oz qoldi aka. Soqqani qilinglar. Mana. Birinchisi aka.
Necha yil buni? 2002 yil. Kaltagi qanaqa? Kaltagi ostrashni saradan qaytgan. Tomog'im qurib ketdi o'rtoqlar. 2002 strashni kaltagi yo'q, saradan qaytgan, tramblyor motor aka, gidravlikasi bor va mana sizlarga choklari oldi orqa. Mana qanaqa usidir? Bir taraf yechilgan xolos. Mana shu tomonmi yo narigisimi? Bu taraf yechilgan. Bu tomon o'rtoqlar yechilgan. Aytib qo'ying narxini. Siz bu aytyapman, yaqinlashtirib. Bankam qilib beraman. 3600 bankam qilib beraveramiz jigarlar. Ko'raverasizlar. Antipriz quyyapsizmi brat yo suvmi? Quyyapman. Suv hozir. Ana kanish. Ko'raverasizlar. Xo'p, qanaqa texnik holati? Motor? Motor xadavoy, korobka. Korobkalar ham. Dokumentchi, dokument. Dokumentli bo'lib hujjat bo'laveradi. Dokumentlari liboy hujjatga gaplashaveramiz do'stlar. Mana ko'rinishlari, holatlari, balonlarimiz. Hamda avtomashinaning ichki salonlar. Linonim, chexol, aha, holat, patolog, stoyka ko'ringlar akalar. Gap yo'q. Voy, ehtiyot bo'ylar, ey, bosib olib yana. Qaranglar. Mana do'stlar, ko'rinishi, chiqib tushish joylari, holatlar. 3600 ukam deyapti. Yangi yilgacha bermaysizmi bu? Yo'q, bank qilib beraveraylik. Qanday ekansan? Bank necha pul bo'lish kerak? 1000 mi? 1.5 ming pullar bo'lsa do'stlar, bankka chiqaveramiz. Mana orqa tomonlarini ham ko'rinishi. Mana shu eshigini ham ko'rsatib beraylar. Holati ko'rinishlari, ichki salonlari. Bemalol telefon qilaverasizlar. Zapas balon diskas qani? Kaprun balon o'rtoq. Sotib oldingizmi kaprun? Ay nimani? Zapas balon diskasini. Ha, bo'laveradi. Narxi qancha dedingiz? 30 ga aytyapti. 27 ga berasiz. Yo'q, yo'q. 28 ga bermayapti. 28 qilishdi, berilmadi o'rtoq. Telefon nomeringiz? 93 250 50 01. 250 50 01. Birovga qo'yib bersangiz kerak, 1700. Birovga qo'yib beraveramiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hop. Xo'sh, bu aka Next Swift. Nechchi yil? 19. O'zingiz qayda yurgan mashina? Egalaridan Nexia 3 rangi oppoq do'stlar, ko'ringlar mana. Gazlari ham bor. Kraska qanaqa shib? Mokirilloda bor-a? Qayerdagi mashina? Qo'rg'on tepaning mashinasi o'rtoqlar, 15 razmer balon, bitta kriloda bor kraskasi, hamda dokumentlarga javob. Yurgani qancha? 93 ming yurgan aka, hech qancha yurmagan. Endi 2019 yilga nisbatan normallik yurgan. Linonim, Polis, Genia holatlar. Orqa tomon patologlarning ko'rinishi hamda avtomashina bu tomondan mana sizlarga stoykalar. Bo'laveradi ekan. Pulni ham chiroyli qilib beraman demoqda. Shoshilmasdan ko'rib, akalar, nafaqat bu videoda, boshqa videoda ham ko'ringlar. Agarda bu videoda chiqmagan mashina bo'lsa, keyingi yoki bundan oldingi videolarda chiqib qolgan bo'lishi mumkin sizlarga dillardagi mashina. Shuning uchun hech ham shoshilmanglar, o'tkizmasdan ko'ringlar videolarni. Sizlarga javob beraman. Narx qancha bek? Eshib Narx qancha? Variantchi. Variant. Barter chaqa. Barter. Do'stlar, faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 91 288 33 33. 91 288 33 33. Akalar, 10 ming kami bor. Aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. 2009 kimdan bu? Mashakadan 2009. Xo'sh, bo'ray brat buni ham. Do'stlar, 2009 Bro 6 konditsionerlari bilan oppoqdan ana sizlarga Nexia 2. Aka, kraskasi qanaqa buni? Pakaleniya gazi bormi? Ana do'stlar, mana shu yerda bor ekan gazlari pakaleniya. O'ziniki usitra. Oldilari, usitrlari o'ziniki, balonlarimiz, krivaning holat ko'rinishi. Behiz otaklar hamda avtomashinaning bu tomonidan mana salonlar. Luks salon, Bro 6 luks konditsioner mana do'stlar, ko'ringlar. Yengil glamni qirqib sop qo'ygan brat. Ichki holatlarning ko'rinishi, ha, patologlar. Yurganini o'z ko'zing bilan bir ko'rsat deganlarga, o, tablo ham joy bo'lakcha. 145 ming ko'rsatyapti. Endi bu akar bilmadim to'g'rini to'g'riligini. Hamda avtomashina mana sizlarga salonlari, holatlar. Lek tortib qo'ygan jigarlar. Pakaleniya gaz aytib o'tgandek, holati. Hamda mana orqalarini ham deganlarga ko'rinishi orqa tomonlar. Temir metan, aha, hamda choklarimiz va bu tomondan ko'rinishi choq qismlari, hamda do'stlar, zapas balon, damkrat, kluch pollari bo'laveradi. Hop. Yaxshi. O'zaga sotilmadimi bu? Nechpul bo'ldi? Yilichi.
2010 499 000 yurgan 4800 ga kadar baraka bo'l mana ettamandan chiqib ketyapti ekan. Ha, orqa tomonlari. 2014800 ga o'tgan 500 ming yurgan bo'laveradi. Normal. Xo'p, do'stlar, mana xullas davom etamiz bu tomondan. Ko'rinishi, holatlari ancha uncha gullagan, netgan joylari bor holati. Aka, buni narxi qancha? Buni qancha narxi? Ha? 6000 deyapti, kami bor. 6000 kami bor, 2009 bo'laveradi. Variantchi. Variantga ham kelisha olamiz, gaplasha olamiz. Nechul puli borga variantga berasiz? 1000 mi? 2000. 2000 3000 puli bo'lsa, necha oyga? 5-6 oy. 5 oyga 6 oygacha kelar, gaplashaveramiz. 5 ga berasizmi? 5 ga? Nomeringizni aytib qo'ying. Qaysi nomer? Hozirgi nomer do'stlar. Xullas, 2000 puli borga 5-6 oyga variantga, bu naqd pulga oling Nexus 3, oling Nexus 2. Motori erkakidan mana akalar. Gentrani sindirib yuboradiganini. Telefon qilaverasizlar. Nexia bir akalar 97 ko'ringlar. Kaltaga aka? Yo'q. Kraska qanaqa? Kraska kirillada bor-a? Qolgan joyi toza. Yo'q, 3-4 joyda bor. O'sha 4-5 joyda bor. Qancha bir? 20% bor ekanda kraska, ha? 30-40%. Shpaklovkachi. Shpaklovkasi bor o'rtoqlar. Qayerdagi mashina? Sharxonning mashinasi, tramblyor motor, akkumulyator akalar, gidravlik aka, antipress, podramik, hamda mana sizlarga chok qismlari. Bo'laveradi akalar. Endi yurganini bular so'ramay qo'yaman. Usitr qanaqa akam? Usitrchi. O'ziniga yetilmagan. Motor qadavoy, korobkalari? Yo'q. Zo'r aka. Mana. Ko'rinishi Espero kalpay. Hozir hamma shundan taqyaptikani. Qaraylar akalar, vaqt osha mana sizlarga. Salonlari, linonum, bo'lik, chexol, torpeda, ichki salon, avshipka, patolog, bu tomon holatlari hamma do'stlar, mana stoklarning ko'rinishlari. Kim hamma yo'lga javob deyapti, dokumentlari bitta o'radi, tanrovlar tortib qo'ygan. Mana do'stlar, holat salonlari. 30-40% kraskasi bor, shpaklovkasi bor. Mana do'stlar, orqa tomonlari ham. Ko'ringlar. Aka, bagajni bosib qo'ying. Mana akalar, orqa tomon ko'rinishi. Zapas balon, damkrat kuluch yo'q. Gazlarimiz temir metan. Mana bu tomonda biqinlarni ham ko'rib olaverasiz. Paka ochiq ekan. Hamda ko'rinish holati. Narx qanchaga? 4200. Variantchi? Barterchi? Do'stlar, faqat naqdga 4200 kami bor. Bo'laveradi. Qanaqa endi mo'ljallar? Kim 3.5 ga berasiz? Oxiri 3800. Bo'lishi, sotilishi 3800. Telefon nomeringiz? 94-148-27-22. 94-148 dedingizmi? 27-22. Bo'laveradi. Sotilishi 3800 o'rtoqlar, aloqaga chiqinglar. Bir yangi yilgacha yuzib yuborishga bermaysizmi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Yili? 2008. Kraskasi? Petnosi bor, toza pashti. Oxirgi vipskalardan o'rtoqlar 2008 petnosi bor ekan deyapti, mashina pashti toza. Bo'laveradi. Probegi qancha aka? 440 ming yurgan. Akalar, oldi orqa kaltaklarichi? Yo'q. Bu Citroen o'ziniki, a? Mana do'stlar. Motorlarimiz 1.5. Aha, gazlari bor. Bu Citroenga daje usta ham tegmagan. Xullas, oldi, orqa, pechat, kraskasi toza mashina. Aka, dokumenti bitta o'radi? Dokumentlari bitta o'radi, muammosi yo'q do'stlar. Qani, bir ko'raylikchi. Balonlarni ham ko'rsatib qo'y. 15 razmer balon, Green Max. Salonlarimiz Lux salon, linonum polik, chexol, bar holati va bu tomondan patologlarning ko'rinishi. Va do'stlar, mana sizlarga ko'rinish holatlari. Plexar tortilgan hamda ichki salonlarimiz sin chexol holatlari bo'laveradi. Ana akalar, ko'raverasizlar. Epka u Damas qator turibdi. Bosing chokam. Mana sizlarga do'stlar, temir metan gaz balon, choklarimizning holati va bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Bollari deganlarga mana zapas balon, damkrat, bol. Nech pul narxi? 5.5. 5500 kami bor. Variant chaka? Yo, naqd. Faqat naqdga. Barter? Devoga o'rtoqlar, barterga gaplashaveramiz. 5 tipasini bitam etmadim. 4
beramiz. O't beramiz. Ming yetmay qolsa mol polini sotgin sabr qilib turaverasiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Sabr qilmaysizmi? Yo'q, yo'q. Bir haftaga qo'yib beramizmi? Yo'q. Nomeringizni ayting. 94-lik. Aha. 108 19 88. 19 88. Jigarlar olib ketamiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqinglar. Xo'sh, bemalol kim reklamaga? Necha yil? 20. Kobalt so'raganlarga tozami, brat? Top-toza. 2020 top-toza 14 balonlari bilan Kobalt so'raganlarga ikkinchi pozitsiya do'stlar, mana. Bu videoni spetsial assortiment qilyapman, shu bugun yakshanba, hamma uyda bo'ladi. Hiç kimi köyünü ağrıtmasız için ortalar. Nexia 1-2, Cobalt, Lacetti hamasını koşarız. Bana kadar motorlarımız, gazları bor, holati. Probegi kança? 57 bin yürgen dostlar. Bana bütün modelini koyun. 20 iken ki? 22. Bana dostlar, salonlarımız holati. Polik, linonum, hamı yollar. Bugün çöt keker bana. Bu iki orkanyan basıp bir kursat koyayım. Zapaskalar tushmagan. Hamma yo'lga javob. Oldi orqa pechat aka yana. Kobalt so'raganlarga holat ko'rinishi, choklari bu tomondan hamda bu holat ko'rinishi chok qismida. Bo'laveradi. Bo'ldi o'gan. Narx qancha, shef? 12 000 kami bor. Variant? Bang. Barter? Bor. Barterga gaplashaveramiz, devoga kelar. Aloqaga chiqaverasizlar. Bermaganlar bo'ldimi, bir qilishdimi? Qilishyapti, ha. Nomerni aytib qo'ying. 94, 381, 5343. Bo'laveradi aka, birar 1700 qolsa qo'yib beraverasizmi bir oraga? Qo'yib beraveramiz. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Yili nechchi buni aka? 1582 yurgan. Gentra 2015, 82 ming yurgan do'stlar. Mana sizlarga. Gap yo'q. Kraskasichi. Kraskasi top toza. Akalar, dokumenti? Notarista. Akalar, dokumentini сразу bitkizamiz. Mana sizlarga holatlarning ko'rinishi. Benzinmi aka, gaz bor aka? Gazlari bor o'rtoq, metan holati. Bexijolat. Toza dedingiz-a? Toza akalar. Ana mana sizlarga salonlarimiz. Chihol 7 da polik, afshipka va print ko'tarib turish polni akalar, salon lux. Mana holati. 2 maka pozitsiyasi bu? 1 evro sidenlari isiydi do'stlar. Ana mana sizlarga salonlarimiz. Holati mana kadar birkalari, bu tomondan pataloglari holati. Hamda avtomashina bu tomon orqa tomonga kadar plekslar. Mana. Undozlar aka, qanday? Chorchimasin ko'rsangiz. Bo'yga tinchmis, bo'lyaptimi? Qani aka, orqalarini yo'mkam deganlarga, mana bunaqangi. Zapas balonlari daji tushmagan ukam javob deyapti, temir metan. Xullas akalar, mashina toza. Pulini kelishtirib berasizmi aka? Pulini endi 11 ming kami bor deyapsiz, kelishamiz. 11 ming kami bor, kelishamiz. Variant chi, variant? Yo, yo. Bank? Bank qila olamiz, yetmagan, biroz qila. Qayerda aka mashina? Mashina Andijon shahar. Bo'laveradi aka. Nechta pulga endi beraveramiz? 9 million. Ha, endi shu 10 bilan 11 orasi kelishamiz. 10 bilan 11 bir pechat bor desa-chi? Yo'q, teparoq. Nomerni aytib qo'ying. 90-57. Aha. 278. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 10 bilan 11 norasi ukam kelishamiz deyapti. Men bir pechat chiqtirsan emas desam, yo'q ukam bo'lmaydi deyapti. Telefon qilib olib ketaveramiz aka, mana. Olasizlar, mana Cobalt ko'rsatdim. Olasizlar, Gentra'ni ko'rsatdim. Aloqaga chiqinglar. 10? Ha. Kraskasi? Bor, oldi kirlar markasi. Oldi kirlar bilan kapotda kraskasi bor. 2010 1.6 gidravlika, 5 konditsioner. Mana do'stlar, Solus Kumho balondan 14 razmer. Holat ko'rinish aka. O'sha aytib o'tgandek, ikkita joyda kraskasi bor. O, probegi qancha? Qancha? 360 ming yurgan o'rtoqlar, hamda mana sizlarga balonlarimizning holati. Bo'laveradi o'sa. Qani chokam, kelinchi bir ko'rsatib qo'yib salonlarini. Lux salon akalar. Holatlari, ko'rinishi, ichki holat, patologlari. Bo'laveradi. 2000. Qayerdagi mashina, shep? Marhamatni mashinasi akalar. Hamda bu tomondan ko'rinish holatlari. Mana akalar. Holati, bu tomon choklari va agar bu tomonni ham ko'rishlar mumkin. Holati. Zapas balon, damkrat, kluch, orqalarga mana bunaqangi diodlar yonadigan. Ochsa. Nech pul dedingiz? Variant chaki. Barter chi, barter. Kelisha olmaymiz. Faqat naqd. 5 pasigacha. Hozir bo'lam. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90-li. 204. 74. 76 70. Do'stlar,
Motor, patör, hami yok ki cevap ha ki? Benzin yürüyor mu? Buldu, buldu. Hakkı bazar izliyorsun. Hakkı saat barge çıkardı bu kuda olası. Satıldı mı hakkı bu? Yeşil baldı. Ana, gördüler mi? Bu konu bulan en canlı farkını çalıştırıp böyle şimdi. Saval biri yapman, tohtayım ötüp eti yaptı. Bro 8, ortalar legendar nilas etti. Ana sizlerge 2011, rengi oppoq. Kraskası kanak hakkı? Kaç kiloda da? Yürgeni kaçı? Yürgeni 270 mi? Motor rasxodlar, hadavoy, karobkalar kanaka? Hamma yo'q joyda. Hamma yo'q joyda bexijoat balonlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar. Hamda avtomashinaning ichki salonlari mana sizlarga holati. 7 depolikdan chimi ham turibdi do'stlar. Salonlarimiz afshipka. Aka bu 2 mi? Pozitsiya? İkinci pozitsiya do'stlar. Radnoy magnitofon aka kal top bo'lmoq ko'rsatardim va bu holat ichki salon, orqa tomon, patolog, plex, next hamma yo'q do'lasa bexijoat akalar turibdi. Qani bir ko'raylikchi orqa tomonlarini. Mana, tonirovkalar. Holati ko'rinishlar. Salonlar. Bo'laveradi. Endi orqa tomonga mana bunaqangi skromni spoilerlarni qo'yib qo'ygan do'stlar, temir metan choklari. Pollarni ham ko'ryapsizlar, zapas balon, dam krat kuluch. Narx qancha deb? Variantchi. Necha joyga berasiz? Necha puli borga? 5 puli borga berdilar. Necha joyga? 6 joyga. 3 joyga. 5000 puli borga, akalar 3 joyga mayli kelishamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Natga bir sanashtim aka, mancha qilaman, beraman. Nomerni aytib qo'ying. 93-lik. Aha. 190. Aha. 0066. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar aloqaga chiqib olib ketamiz. Qo'shib qo'yma kerak reklamaga. Qo'shilgan aka. Nechchi buni yilingiz? 16. Nechchi pul deyapsiz? 6800. 6800 kraskasi bor. Hozirgina kredit olib olish. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar ruxsat bo'lmadi, prosa sizlarga dile interesga so'radim buni 2016. Ozgina kriskasi bor ekan, 6800 kam bor deyapti. 1.6 lux konditsioner. GVC svetda shuni ham hisobga olib qo'yinglar. Aka, necha pul bo'ldi bu? 4000. Yilichi. Yilichi aka. Yili necha ekan aka buni? 2005 4800 ga ketib so'nstiram berma tur. Qattiq balonlar. Do'stlar, mana yili yangisidan yana bitta 2015 oppoqdan 1.6 gidravlika bez konditsioner. Kraska qanaqa aka? Mana. Do'stlar, bu krilo'da kapotda bor. Anomi ositrga o'tmaganmi? Yechilmagan ositra. Bo'laveradi. Yurgani qancha aka? 234 ming yurgan. Ko'ringlar holatini, ko'rinishi do'stlar, hamda avtomashina mana sizlarga bu tomondan mana holat. Bexijoat telefon qilaverasiz aka. Aka, texnik holat qanaqa? Motor, hadavoy. Dokumenti ham chotki. O'z haydab yurgan mashina. Qayerdagi mashina? Andijon Ulug'nor. Andijon Ulug'nor akalar, mana Linonon Polux, Sijeni Chihol, ichki salonlar mana akalar, polni ko'rinishi, holat patologlari do'stlar, hamda mana bunaqangi plex tortib qo'ygan va bu tomondan ham mana sizlarga holat ko'rinishi. Bexijoatiga ham olib ketaveradi demoqda. Yaxshi. Hamda do'stlar, mana balonlarimiz. Qami va bu tomondan ham ko'rinishi. Gazlarimiz o'sha aytib o'tganimdek akalar 100 tali bo'ladi bularda. Pollari yaxshigina holatda turibdi akalar, zapas balon, dam kira kiruvchilar joy-joyda. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 7 ta tepadan 7.5 gacha. Sotilishimi? 7 ta pastda baraka bo'lmaydi. 7 ta pastda bezovta qilmay qo'yarsiz. 7 ni pasta telefon qilib o'tirishni foydasi yo'q ekan o'rtoqlar. 7 ni ustida bo'lsa, xaridor ukam gaplashamiz demoqda. Bo'laveradi aka. Bankchi, bank. Faqat naqd pulga berasiz. Bozor ko'rdimi bir, qildimi bir oshnog'ani uyda? Nomeringizni aytib qo'ying. Nomer 94. 94. 716. 716. 0366. Mana do'stlar, egalaridan 2015 7 ni ustida bitadi ukam deyapti. Yurish turish ham yo'qga javob. O'z haydab yurgan mashina. Sog' bo'ylar aka. Qo'shib qo'yma aka, kimdan bu? Qizdanmi?
Neç pul yapsın siz bunu? 5200 2900'ga narx aytibdi akalar. Ruxsat yo'q qo'shishga. Reklama qilib qo'yaman akam. Necha yil? 2007. 2007. Kraskasi qanaqa? Tomdan pas. Yurganichi? 260 ming. Qayerdagi aka mashina? Shahrixonda mashinasi. Tomdan pas kraska o'rtoqlar, tramblyor motor, gazlari bor. Mana holatlari. Ko'rinishlar aka. Aka, usitirlari qanaqa? Usitirlari yechilgan bo'laveradi. Motor, xadovoy, korobka. Yo'q, xadovoylari o'rta. Xadovoylari o'rta, motor rasxati yo'q, mana do'stlar. Ko'ryapsizlar. Benzin yurmasa kerak a? Yuradi benzin. Benzinni ham yuradi o'rtoqlar, hamda ana sizlarga chiqib tushish joylari holati. Bagaj tochamizmi akam? Bagaj kalitda. Kalitdami? Qanaqa pollar yaxshi yaramish qilin? Narxi qancha buni? 3,5 mingdan beraman. 3,5 ming kami bor. 27 ta naqd desachi. Qo'lcha baraka desin. Variantga gaplashamizmi? Yo'q. Faqat naqdga do'stlar, aloqaga chiqasizlar, 3,5 ming kam bor, 2007. Bankka 1500 bo'lsa qolganini beraveradi. 1000 bo'lsa ham beraveradi. 1000 bo'lsa ham agar bankini olib ketaveramiz aka. Telefon qilaverasiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 33 li. 058. 11-11 0-11 mi? 0-11 Dostlar, agar raz oladigan niyat bo'lsa, kesin ukam deyapti, mashinamizda baraka qilaversin, arzonroq qilib beraman demoqda. Telefon qilaverasizlar.